Kanalimiz obunachilari, keyingi eshiklarimizni xudo xohlasa bitkazdik. Inshaalloh, mana ko'rib turganinglardek, bularimiz чётко MDFlardan, xudo xohlasa. Fasonlarimizga kelsak, mana gulli dilali yopiq qilib berasiz dedi. Bularga fasoni bir xilda chiqarib, oynaliklarni oynali qilib berdik. Mehmonxonalarga oynali bo'ldi. Спальни ga yopiq dilali bo'ldi. Bitta romimiz ham bor, ichkari ko'rinmasligi uchun. Uni ham gulli ayna qilib berdik. Men o'zim sizlarga hozir обзор qilib o'taman. Mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqqan holatlari mana eshiklarimiz. Bular dilalik, yopiq. Mana bu ikki qanotli eshigimizdan bitta mehmonxona. Bu ham bir qanotli eshiklar mana. Uchta bir qanot, bitta ikki qanot, jami oltita eshik, bitta rom. Kvadratini 700 mingdan qilib berdik akaga mana shu oltita eshik, bitta romimiz. Puliga keladigan bo'lsak, puli 11,5 million bo'ldi. Kvadratini 700 dan tushdik. Ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli chiqdi, xudo xohlasa. Замок larga keladigan bo'lsak, mana замок larni juda ham yaxshi, qalin, baquvvat замок lardan qo'ydik. Og'ir, mana ochilib nima qilishi ham bemalol bossak ham yaxshi, zo'r, xudo xohlasa. Kimga shunaqa eshik romlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish установка si ichida. Telefon raqamlarini pastda yozib qoldiramiz. Mana bitta dilaligimiz bu yerda kattaroq 90lik, yana bitta yopiqligimiz kichikroq bo'ladi. Mana bu ham yo'parada mehmonxonada ko'rinib turar ekan eshigimiz. Bosh eshiklarda oldida turgani uchun buni ham bir xilda chiqsin deb yodviy gulli ayna solib berdik. Yoqqan bo'lsa bitta layk, подписка bosib qo'yamiz. Kanalimiz keyinroq tarqalishi uchun oldindan kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.